yapon til maktabini bitirgandan so'ng yaponiyada qanday qolish mumkin biz oldingi videolarimizda yaponiya universitetlari haqida to'xtalgan edik bu galgi videomiz esa yapon kollejlari haqida bo'ladi yaponiyada universitet ta'lim tizimiga alternativ sifatida yapon kollejlari ham mavjud siz universitetda 4 yil ta'lim olsangiz kollejlarda esa 2 yil ta'lim olasiz bu ikki turdagi ta'lim muassasalarini bitirgandan so'ng ishga kirish masalalari deyarli bir xil ya'ni universitet bitiruvchilariga kollej bitiruvchilardan ko'proq imtiyoz berilmaydi xullas yaponiya universitetida ham kollejlarda ham bir xil imtiyozlarga ega yaponiyada universitetlar soni olti yuz yigirma sakkizta bo'lsa kollejlar soni uch yuz to'qqiztani tashkil etadi universitetlarga kirish kabi kollejlarda ham sizdan n bir yoki en ikki yapon tili tələ darajalari talab etiladi yaponiya kollejiga kirishning yana bir asosiy shartlaridan biri siz 12 yillik ta'limni tugatgan bo'lishingiz kerak bo'ladi agar siz o'zbekistonda 11 yillik ta'lim tizimida o'qigan bo'lsangiz avval yapon tili maktabida ma'lum vaqt o'qib keyin esa yapon universiteti yoki kollejlarga topshirish imkoniyatingiz bo'ladi yana bir muhim ma'lumot yaponiya universitetlari va kollejlari amerikanikiga qaraganda anchagina arzon hisoblanadi masalan amerikada oliy ta'lim muassasalarining o'rtacha narxlari yigirma sakkiz dollardan o'tt sakkiz ming tashkil etsa yaponiyada olti yarim dollardan 8 yarim ming dollarni tashkil etadi siz ham yaponiya universiteti va kollejlarida o'qishni istaysizmi unda izohlarda plus belgisini qoldiring va bepul konsultatsiyaga ega bo'ling